Otur oraya. Hı. Aslında bu cinlerin tamamı buladı. Hadislerin mağfur nasıla kaydetti. Abu Hanife ayırken, eğer bir de ülkeden hayvanlar alıp gelirse, ona kıyın bosa diyordu. Mesela uz yurtdaki alıp getirdi. Olacaklı mal var, demek ki şey var, altı var. Şunu oldu. Evet. Alıp getirdi. Demek kıyın alırsa, mesela aldı, daraya çıkmasa, dağ çıkmasa derdi. Hamdasını öldürüp, kim yapı aşkere ederdi. Bunu Abu Hanife ederken derdi. Demek Kitab-ı Siyer'de kilitlenirken derdi. İmam Şafii'ye ait etti derdi. Demek onlar sana öldürmezsen koyu aşkere. Çünkü vakti gelip onlara yanına konuşup mümkün. Bu sahibden koyu aşkere ederdi. İnsan temel aslahalarını görünmediğinden cevabı demek yaşar. Kum kesiş gerek derdi. Onu şunlara ait derdi. Abu Hanife ait derdi, Şafii ait derdi derdi. Kardeşim hazır bu usul kancıdır. Yahudilerin terbiyesi yok şey derdi. Acayindir. Yahudiler terbiyesi de vermeyemiz o. O'sha g'urur bor. Orqasida lekin to'g'ri o'sha gap. Yahudi demaymizda islom muxoliflarini shunga o'xshagan odamlarni qo'llab-quvvatlashligida manfaati bor. Manfaati bor. Nimaga? Islom ummatini hech qachon birlashtirmaydi shular. Shular Abu Hanifa undo degan, Shofiy bundo degan, menimcha rojih bu. Desa, 5-chi mazhab bu. Va sizga ham menimcha imkoniyatini beryapti. Menimcha qo'shtirnoq ichida. Siz ham menimcha deyavering. Çünkü dalilga kirish kerak. Abu Hanife ham xato qilishi mumkin. Shofiy ham xato qilishi mumkin. Xo'p. O'shunaqa Shofiy ham xato qilishi mumkin, Abu Hanife ham xato qilishi mumkin degan to'g'ri gap, ha, to'g'ri bu gap. Kullun yuqadu qawluhu aw yutrak illa sohibi hada hadihi al-qabr degan Imom Malik. Hammani gapi olinadi ham, tashaladi ham. Lekin mana bu qabrni egasining gapi hammasi olinadi deyilgan. To'g'ri, u gap to'g'ri ma'noda, lekin zaruriy jihatdan mana shu to'rtta mazhabning usuliga ergashishlikni vojib qilib qo'ydi ulamolar. Axtaru bid'a deyishdi alla mazhabiyyani. Mazhabsizlikni, mazhabsizlik degani Shofiy bunda dedi, Malik bunda dedi, Ahmad bunda dedi. Abu Hanife bunda dedi, rojihi bu deysa, bir mazhablik shu. To'rtta mazhab o'zini yo'liga, meni gapim rojih. Yangi mazhab bu. Men bir gapni gapiraman, to'rttasidan chiqib ketaveraman. Bu ham yangi mazhab. Yengiliga tatabbu'r ruxsatiga kiradi bu. Eng ruxsatlarni qidirib yashash. Bu bilan İslam ümmeti hiç kaçan birleşe olmaydı. Birleşe olmaydı. O'zi to'rtta mazhabni ham tushunib olguncha tarix juda katta narsalarni boshdan o'tkazgan. To'rt mazhab masalasi juda ham boshida tanqidiy mavzu bo'lgan. Tanqidiy mavzu. Boshida juda katta hujum bo'lgan. Lekin qarasangiz, bir asr o'tadi-da hujumlar hammasi barham topib yana Abu Hanifa davom etaveradilar. Yana hujumlar tugaydi, İmam Shofiy yana o'zining mazhabida davom etaveradi. Mazhablar ichidagi o'zaro bir-birlariga muxolif gapni gapirishligi ular shaxsga muqallid qilmayotganligini bildiradi. Ta'assub qilmayotganligini bildiradi. Lekin aytadiki, Halil aytadiki, men Maliki mazhabidaman deydi. Ba'zi qarashlari İmam Malikka muxolif bo'lsa ham. Usulda, ya'ni usulda bunga ergashmaslikning iloji yo'q, bilgan bular hammasi. İmam Navavi, İmam Navavi juda katta olim. O'sha salohiyati bilan menimcha shu deb ketsa bo'lardi u kishi. Nima dedi? Shofiy dedi. Ibn Hajar Asqaloniy Shofiy bo'ldi. Mazhab ushladi, mazhab. Suyuti Shofiy bo'ldi. Burxondin Marg'iloniy Shofiy bo'ldi. Aloviddin Kosoniy Shofiy Hanafi bo'ldi bular, ya'ni oxirgi ikkitalari. Hanafiylar bo'ldi. Katta olimlar qaysidir mazhabga ergashdi.
Abu Hamid al-Ghazali ijtihodi mutlaq da'vo qilgan. Lekin oxiri aytdiki, Shofiydan boshqa yo'li yo'q menga dedi. Bu zarurat yuzasidan muhim edi. Agar bugun o'sha siz nomini zikr qilgan birodarlarimiz o'rtaga qo'yayotgan taktikani hammaning qo'liga berib yuborsak, hech narsa, birinchi o'rinda mazhab qolmaydi, ikkinchi o'rinda din qolmaydi. Lekin birinchi odamlarga kelib, mana bu payg'ambar alayhisalom bunday dedilar-a, lekin bu marjuh desa hech kim qabul qilmaydi bu gapni. Sen nima deyapsan dedi, Rasulullohning gaplari marjuh bo'ladimi dedi. Yoqasidan ushlaysiz, kerak bo'lsa janjallashasiz, to'g'rimi? Lekin bu gapga obaradigan gap birinchi ulamolarni marjuhga chiqarish. Ulamolar marjuhga chiqqandan keyin, ular yengil oson bo'lgandan keyin ikkinchi etap sunnat inkorchiligi boshlaydi. Payg'ambar alayhissalom gapiraveradilar, u kishi ham inson, Qur'onda oyat bor, qul innama ana bashar. Ya'ni mislukum. Sizlarga o'xshagan odam, Qur'onda turibdi oyat deydi. Payg'ambar ham bir gap gapirib xato qilishi mumkin. Qattan aytyapsan, o xurmoni changlatishda xato qilganlar u. Ko'ryapsizmi usullarni? Boshida payg'ambar haqida bu gap gapirsa qabul qilmaydi. Lekin boshida mazhablar haqida boshlanadi. Ulamolar haqida Abu Hanifa undoq, Imom Shofiy bundoq deydi. Abu Hanifa Imom Shofiy payg'ambarni maqomida emasda, lekin merosxo'ri. Merosxo'ri. Merosxo'ri payg'ambarlar meros qoldiradi. Ular ilm qoldiradi. Ular olimlar. Buni islom ummati maydonda ularga bo'lingan hujumlarning oqibatida isbotladi. Butun ummat bil ittifoq to'rtta mazhabni islom ummatining fiqhining mazhablari dedi. Keyinchalik aqidada ixtiloflar, janjallar chiqqanda ikkita mazhab maydonga chiqib ular bilan urushdi. Asl mobaynida janjal to'polonlarining ichida ikkita mazhab qoldi maydonda. Kim edi bular? Maturidiy, Ash'ariylar qoldi. Boshqa hech kim maydonda turib bera olgani yo'q. Endi qarang. Ana qani. O'sha odamlarning makkorligini qarang. Nimaga endi Maturidiy fiqhda Hanafi, fiqhda Hanafi aqidada ham Hanafi bo'lsak bo'lmaydimi? Ha, axir biz aqidada Hanafimiz. Abu Hanifani aqida matnini sharhini qilib Imom Maturidiy bo'lgan. Imom Maturidiy Abu Hanifadan yarim chiziq tashqariga chiqmagan. Ba'zi lafziy masalalarda o'zining fikrini aytgan. Qabul bo'lsa eyvalloh, bo'lmasa Hanafi mazhabi bo'lgan. Sanadi bor, sanat. Tirik odamlari bor o'zining hayotida. Imom Maturidiy aqida fanini, ilmini kimdan olgan? Muhammad ibn Muqotildan olgan. Muhammad ibn Muqotil Imom Maturidiyning yuzma-yuz olgan ustozi. Dars olgan. Muhammad ibn Muqotil Kufada yashagan bir muddat. Kufada Imom Muhammaddan dars olgan. To'g'ridan to'g'ri. Imom Muhammad kimni shogirdi? Abu Hanifani shogirdi. Bitta san'at bilan, ikkita san'at bilan Abu Hanifaga chiqyapti. Imom Maturidiy san'atda Abu Hanifa. Maydonda bular qoldi. Qola bildi. Shuning uchun ummat aytdiki, endi bo'ldi deyishdi. Haligi ijtihod eshiklari yopildi degan gap bor-ku, mana shunga oid. Endi bo'ldi deyishdi. Yangi ijtihodiy eshiklarni ochmanglar. Yangi masalalarda ijtihodiy eshiklarni bizga ochib bergan ulamolar, salaf ulamolarining usuli bilan javob beramiz deyishdi. Shu islom ummatini asrab qoldi. Hali aytdim, 600 yil Usmoniy xilofatining fiqhda mazhabi demaydi. Hanafi edi. Aqidada mazhabi demaydi, Maturidiy edi. O'sha fiqh bilan aqidadagi usulni maktab, madrasalar hammasi zaruriy jihatda o'qitilardi. Zaruriy fan edi bu. Nimaga? Ideologik maydonni ushlab qolish uchun. O'sha mustashriqlar chiqib, islom ummatining ichidagi shunaqa ixtiloflarni tarqata bilgandan keyin kuch yo'qoldi. Parchalab tashlashdi. Saud oilasi Muhammad ibn Abdul Vahobning ideologiyasi bilan davlat qurishlikni taklif qildi. Yevropa buni qabul qildi. Ularni qo'llab-quvvatladi. Usmoniy xilofatiga qarshi bog'iylik, xavorijiylik sifatini qabul qilib bo'lsa ham parchalashdi. Angliya hujum qilgan paytida hech kim yordamga kelmadi. Hech kim. O'zi yakka qolib ketdi. Ideologiya shu edi. Maqsad shu edi va amalga oshirishdi. Hozir ham o'sha amalga oshgan tarixiy bo'lgan xiyonatni davom ettirishyapti.
O'sha gapni gapirayotganlar o'sha bog'iylik fikri bilan dunyoga kelgan tushunchalar. Ko'tarib yurishibdi shuni. Ko'zlariga chiroyli ko'rinyapti. Biz bir narsa demaymiz-da, har kim o'zining didiga ko'ra sevgili tanlaydi. Gap yo'q, lekin biz uni sevishga majbur emasmiz. To'g'rimi? Bizning o'zimizning sevgilimiz bor, payg'ambar alayhissalotu vassalom bor. U zotning madrasalarini maydonga qo'ygan katta maktabi bor. Bu usuldan voz kechib bo'lmaydi. E'tibor bering shu joyda. E'tibor bering. Imom Shofiy bunday dedilar, Abu Hanifa bunday dedilar. Chiroyli gap. Rahimahulloh sizlar gapiriladi. Yaxshi. Nimaga? Chunki tashqaridagi odam uni haqorat qilsa qabul qilmaydi. Sizlar gapiradi, bular marjuh. To'g'risi menimcha mana bu deydi. O'sha menimcha mana bu o'sha aytayotgan odamni mazhabi. E'tibor bering, bu bechoraning hech qachon marjuh gapi yo'q. Hammasi rojih. Bu nima desa rojih bo'laveradi go'yo. To'tta mazhabdan xohlagani marjuh bo'laveradi, bu tanlagan rojih bo'laverar ekan. Bu bilan islom ummatini parchalashdan boshqa narsa yo'q. Islom ummati bunaqa o'rinlarda o'zining mazhabida mahkam yopishishlik bilan birlikni saqlab qo'ygan. Biz Shofiylarni adashgan deymizmi? Yo'q. Malikilarni adashgan deymizmi? Yo'q. Hanbalilarni adashgan demaymiz. Demaymiz. Buni qadimda johillar to mazhab yig'lashib ummat qabul qilgunga qadar bo'lgan. Masalan, Misrda 4 ta mihrob qilib qo'yib, peshin namozi 4 marta o'qilgan. Shofiylar kelib namoz o'qisa, hanbalilar devorga suyanib qarab o'tirishgan, iqtido qilishmagan. Ma'lum bir shunaqa period, bosqich o'tgan. Tushunib olgunga qadar hamma usulni qilib ko'rishgan, oxiri shu 4 ta mazhabni bir-birini qabul qilishligi, ulamolar tepasida gap yo'q, jaholat keyinchalik bo'lgan bu. Va u narsalar barham topib, hozirgi kunda hammamiz yaxshi bilamiz. Dunyoni qaysi burchagida bo'lishdan qat'i nazar, hamma o'zining mazhabiga amal qilsin. Amal qilaversin. Bir-birini ta'na qilmasin. Har mazhabning o'zining ijtihodi bor, lekin Hanafilarning ichida yurib, Shofiylarda shunaqa gap bor ekan deb paypoqqa mahs tortayotgan odamning dalili yo'q. Yolg'on gap, havoyi nafs uning mazhabi. Dalil yo'q, Shofiylarda paypoqqa mahs tortish yo'q. Hanafilarda, Hanbalilarda, Malikilarda paypoqqa mahs tortishlik yo'q. Xorazmda chorab deydi. Chorab, javrab shu. Chorab? U qadim zamonlarda bo'lgan. Bu domlalar ham bilsa kerak, u qalin bo'lgan u boshincha. O'zimizni, ya'ni o'zimiz ishlab chiqqan chorab boshqa narsa edi u. To'g'rimi? Ha, o'shani lug'atini bugungi kundagi mana naylon paypoqlarga ishlatib yuborildi. Nimaga? Oyoqqa kiyiladigan narsa bo'lganligi uchun. Lekin fiqhiy istilohida bu emas-da. Bugun bitta yangi nom chiqsa, bu o'sha deb amal qilib kelsak bo'ladimi? Bo'lmaydi-da. Bo'lmaydi. O'shaning uchun mazhablar to'g'risida bunaqa yengiltaklik qasddan qilinadi. Haligi usulni esdan chiqarmaslik kerak. To'g'ridan-to'g'ri Qur'onga hujum qilsa hech kim qabul qilmaydi. To'g'ridan-to'g'ri hadisga hujum qilsa qabul qilmaydi. Birinchi etap ulamolarga hujum qilinadi. Ulamolar rojih marjuhga ajratilgandan keyin ikkinchi etapda ikkinchi beplan ishga tushadi. Beplanda sunnatni inkor qilishlik jamoasi tayyor turibdi hozir. Hozir mazhablarni yo'q qilib chiqib olishsin. Bo'ldi, Qur'on sunnatga amal qilavering islom ummati demaydi muxolifat. Beplanda nima bor? Hadislar ham shu marjuh ekanda. Nimaga? Mana Qur'onda shunaqa keldi-ku. Mana bu hadis Qur'onning oyatlariga muxolif u. To'g'rimi? Ko'rinishdan muxolif. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning oldilariga bir odam keldi. Aytdiki, "Meni ammam dedi. Jahiliyat paytida dedi. O'zi juda yaxshi axloqli ayol edi. Lekin odamlarni qizlarini ko'mib beradigan firmada ishlardi." Men sodda qilib aytayapman. Ko'mish odati bo'lgan u. Qiz farzandni ko'mish. Ba'zi otalar, onalar ko'mamas ekanda. Lekin nomus bor, ko'chaga chiqib yuzi qorayib ketyapti. Nima qilamiz desa, firma bor. Topshiradi, u firmada olib ko'mib yuboradi. Mulayka degan xotin. O'sha xotin o'sha firmada ishlardi. Deganda payg'ambar alayhissalom aytdilarki, "Al-wa'idatu wal-maw'udatu fin-nar." Imom Buxoriy rivoyat, sahih rivoyat. Qarang endi. Voida kim? Kun beruvchi.
Mav'ude kömülgen. Kömdürücü ve kömülgen cehennemde dediler. Kur'an-ı Kerim'de وَاِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ Kaçan ki mev'udadan soralsa, neme günahı bilen kömüldü bu değilse, günahı yok, böyle cehennem git adamı. Ben sizge ikinci bir planına itiyip ben. Hadisler, hadir hücumge uçuramayı, mezheplerini, fikhları, düşünceleri hücumge uçurayıptı da, bunu himaye kılmasak, ikinci planda hadislerge hücum var. Tayyar tuttu bunlar. Ne de cevap veremez? Mantiki mi mantiki? Hadis, sahih, Buhari'de. Buhari'ye tane başlandı indi. Fukahalarına hücum kılıp, racık marcıkı çıkardı da, Buhari'ye üstü kuvagen bunu. Yok ki, hakikaten peygamber ayetkarlığını ispatla bir deyiler. Hop. Demek peygamberini yapı Kur'an'a doğru kimi yap diyor. Doğru mu? Ne mi de gene bu? Mev'ude Kur'an-ı Kerim'de ve izel mev'udetu su'ilet bi eyyizem bin kutilet. Kaysi günahıge bu kümüldü bu kız. Trikleyin kümülgen kız. Kaysi günahıge kümüldü. Günahı yok ona. Kanaka cehennemde buluşu mümkün. Peygamber aleyhissalatu vesselam el va'idetu vel mev'udetu finnar diyebdiler. Cehennemde diyebdiler. İlk kelesi. Kanaka düşündüremiz. Kur'an'a muvafık geliş gereği diyor. Dese unge inşallah Rabbil Alemin. Düşündüremiz. Yani bunu hiç kanday Kur'an'a muhalif cayı yok. Kur'an bunu tasdikleydi bu gapni. Birinci cevap. Bu cahideki mev'ude has. Soraluvchi. Soraluvchining sorayotgan mev'udasi haqida gap ketyapti. Meni deyapti, ammam falonchi odamni qizini ko'mganidir. Ko'muvchi firmada ishlardi, o'sha qizni ko'mgan. Lekin o'zi yaxshi odam deganda, ko'mgan ham, ko'mdirgan ham jahannamda dedilar. Ana u bolani, o'sha bolaga xos bo'lgan hukmni Rasululloh aytibdilar. Xos u, hammaga xos emas u. Nimaga? Aliflom bilan kelyapti. Aliflom ikki xil ma'noni beradi. Bittasi ahdni bildiradi. Ahd. Va idal, ya'ni al va'idatu val mav'udatu aliflom bilan. Aynan o'sha so'ralinayotgan, ko'milgan bola haqida. Qur'onda bunga muvofiq gap bormi? Borgan. Qayerda bor? Kahf surasida bor. Kahf surasida Musa alayhissalom Xizr alayhissalot va sallam bilan ketayotdi, bir g'ulomni ko'rib qolishdi, kichkina go'dakni. Shunda nima bo'ldi? Xizr alayhissalot va sallam haligi bolani borib o'ldirdilar. Ha? Va ammal g'ulamu fa kana abawahu mu'minayn fa khashina an yarhaquhuma tughyana va kufra. Fa aradna an yubaddiluhuma rabbuhuma khayran minhu zakata va aqraba ruhma. Mana shu oyat hadisga muvofiqmi? O'sha bolani kelajakda tug'yonga ketishligi, ota-onasini ya'ni isyon qilib, kufr keltirib, ota-onasiga zulm qilishligini Alloh bilgani uchun yoshligidayoq uni Xizr alayhissalomga bildirdi. U kishi qatl qildilar. Xizr alayhissalom afzalmi, Rasululloh afzalmi? Rasululloh afzal. Bir payg'ambarga bir inson haqida Alloh taolo vahiy qilishligi uning holatini bildirishi mumkin. Hamma mavuda haqida gap ketayotgani yo'q, aynan u haqida gap ketyapti. To'g'ri keldimi? To'g'ri keldi. Biz mana bu xatarli hujumdan oldin bizni ichimizda yurgan mazhab, mazhab marjuh deyotgan odamlarga xitob qilyapmiz. Ko'zingni och. Bu holatda to'xtamaydi. Agar keyinchalik B-plandan keyin C-plani bor bularni. Hadislarni ham marju qilib olgandan keyin aytadiki, "Do'stim" deydi. "Sen shu Qur'onga ishonyapsanmi?" deydi. Qur'onga? Ha? Qur'onda qancha insonning aqliga to'g'ri kelmaydigan gaplar bor. Qaysi gap? Nechta sanab beraysiz sizlarga? Iqtarabatis sa'atu va shaqqal qamar. O yorildi deyapti. Qani yorilgani ko'rsat deyapti. Ana ilmiy fanda undoq bo'ldi, bunda bo'ldi. Ko'rdingmi Qur'onning xato? Se plan bu. Biz B C planlarni ko'rib turganimiz uchun anu A planga xizmat qilayotgan o'sha siz nomini zikr qilgan odamlarga aytyapmiz. Ko'zingizni ochinglar. O'zimiz o'tirgan shohni kesyapsizlar. Biz o'tiribmiz o'sha shohda. Abu Hanifa marjuh bo'lsa, dinimiz marjuh degani bu. Ya'ni Abu Hanifa dinmasda, lekin o'shalar roviylar. O'shalar roviylar bizga keltirdi hadisni, yetkazdi. Tushunarlimi?